Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining alohida farmoyishiga asosan 20-fevraldan 20-martga qadar viloyat ichki ishlar organlari shaxsiy tarkibi o'rtasida temir intizom va halollik muvaffaqiyat kaliti shiori ostida xizmat intizomi va qonuniylikni mustahkamlashga qaratilgan tadbirlar amalga oshirilishi belgilandi. Uning doirasida xodimlar o'rtasida yuqori kasbiy tayyorgarlik, ma'nan yetuklik, kasbiga halollik, vatanparvarlik, mardu maydonlik sifatlarini targ'ib etuvchi, ona vatan taqdiriga bo'lgan mas'uliyat hissini yanada oshiruvchi, g'oyaviy turli axborot xurujlariga qarshi mafkuraviy immunitetni kuchaytiruvchi, fuqarolik burchi va konstitutsiyaviy majburiyatlarni sadoqat va fidoilik bilan vijdonan bajarishni targ'ib etuvchi intizom oyligini o'tkazish belgilandi. Ushbu tadbirlar doirasida boshqarma, bo'lim, sohaviy xizmat, Andijon shahri bo'yicha ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi hamda shahar tuman ichki ishlar bo'limlarida ma'naviy, ma'rifiy hamda tarbiyaviy profilaktik uchrashuvlar tashkillashtiriladi. Intizom oyligini samarali o'tkazish bo'yicha barcha mas'ullarga manzilli chora-tadbirlarni ishlab chiqishi, barcha xizmatlar shaxsiy tarkibi o'rtasida xizmat intizomi qonuniylikka qat'iy rioya qilinishini mustahkamlashga qaratilgan vazifalar yuklatilgan. Mazkur intizom oyligida barcha ichki ishlar organlari xodimlari faol ishtirok etishga chaqiriladi.